Assalomu alaykum do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Loman Sandy tovuqlari sotuvda. 100 kunlik qilib beriladi. Hali 100 kunlik bo'lgani yo'q. 100 kunlik qilib oxirgi vaksinalar to'liq qilib beriladi. Bu tovuqlarimizdan hozir 45 ming dona bor. Ob'yomda so'raganlar uchun, misol men ko'proq olaman deydiganlarga mana misol foydalanib qo'yinglar. Narxlari agar hammasini bitta joyda olinadigan bo'lsa 65 ming so'mga berilyapti. Kelib ko'rib netib olinaveradi. Oxirgi vaksinalarni qilib berilaveradi. Shu kungacha hamma vaksinasi qilib kelinyapti. Xudo xolasa bag'iga nimalari bor, grafiklari bor, grafiklari ko'rsatiladi hammasi. Bugun 19-may 2026-yil sanasiga hozir 80 kunlik bo'ldi. Ya'ni 20 kundan keyin olib chiqib ketsalar bo'laveradi. Endi birinchi marta ko'rayotganlar uchun bu zot Loman Sandy tovuqlari hisoblanadi. Yiliga 300-310 ta tuxum beradi. Tuxum yo'nalishidagi firma sharoitida boqiladigan tovuq. Agar ko'pchilik uyda boqaman deydigan bo'lsa, uyda boqish yo'llarini o'rgatamiz. Qanday shart-sharoit qilishni o'rgatamiz hammasini o'rgatib netamiz. Keyin ko'p savollar bo'lyapti. Bu jo'ja ochib chiqami deyapti. Buni tuxumidan xo'roz qo'shdan o'zini zotidan deyiladi. Lekin jo'ja ochib chiqadi, lekin o'zini zotini bermaydi. Chunki o'zini rodительskisi bo'ladi, matishli tovuqlar bo'ladi. Matishli xo'rozlar bo'ladi. Faqat o'shalardangina asl zoti chiqadi. Chunki sababi genlari shunaqa qilib tuzilgan buni. Bu kashf qilingan tovuq hisoblanadi. Bularda shu zoti chiqsa ham gibrid chiqadi, lekin shu gibrid chiqqani ham misol oddiy xashak tovuqlardan ko'ra yaxshiroq tuxum beradi. Lekin kaloriyasi ko'pchilikda qora tovuqning kaloriyasi kuchliroq bo'ladi bunikiga qaraganda. Bunisini ham tan olib aytib qo'yish kerak. Lekin agar tuxum misol ko'pchilik baribir magazindan olib yeyapti, shuni misol uylaringga bir 10 ta tashlab qo'ysalaring, o'sha 10 tani magazindan ko'ra sizlarga anchagina arzonga tushadi. Manzilimiz Toshkent. Bemalol kelib ko'rib netib olsalaring bo'laveradi. Hozirdan o'sha zakazlar olinib, zakazlar qilinishni boshlandi o'sha. Hozir sekin-sekin zakaz olib turilibdi. Misol boringki 1000 ta, 2000 ta, 3000 ta, 4000 ta shunaqa olinadiganlar ham bemalol aqoga chiqaveringlar. Donaga sotuv boshlanganda yana bitta video chiqaramiz. O'shanda donali oladiganlar, misol 10 ta, 20 ta oladiganlar kelib ko'rib netib olib kelsalar bo'laveradi. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Like podpiska. Shesdan chiqmasin, keyin dastavkalarimiz hamma joyga bor. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab hamma joyga dastavka qilib berilaveradi. Undan tashqari Qirg'iziston Respublikasi, Afg'oniston bemalol aloqaga chiqinglar. Shu nomerda mana ekrandagi nomerlarda WhatsApp, Telegramlar doimiy ishlab turibdi. Agar shu tovuqlar haqida qanday boqish, qanday qilib shart-sharoit qilish, jo'jalarini qanday qilib olish, shunaqa narsalar bo'yicha ham qandaydir bir savollar bo'lsa, Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishlaring mumkin. Maslahat berishlarimiz bepul. Agar o'zim bilganimcha aytaman, agar mabodo o'zim bilmaganim bo'lsa, anchadan beri boqayotgan biladiganlardan, o'shalardan bilib sizlarga iloji boricha aniq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.